Xotin, ayol temasida xotinimizdan boshqa odam bilan muloqot qilmaslik kerak. Hazillashgimiz kelyaptimi? Ayolimiz bilan. Kulishgimiz kelyaptimi? Ayolimiz bilan. Chiroyli stiker jo'natgisi kelyaptimi? Ayolga. Подарка ayol. Любой narsa. Dam olgani ketyapsizmi? Ayolingiz bilan. Ayol temasida musulmon erkak o'zini xotinidan boshqasini bilmaydi. Aksi ham shu. Muslima xotin erkak temasida hatto eridan boshqasini qalbida ham o'ylamaydi. Soliha xotin bo'lsa, endi uni qalbini Xudo biladi-yu, eridan boshqasini o'ylamaydi xullas. Amalda tugul, mana hozir gohida eshitib qolyapmiz-u. Oldin endi biz ham ja qari emasmiz, lekin boring, yana 35 yil, 37 yil orqani eslayman man bemalol. Eriga xiyonat degan narsani misol biz eshitmasdik.